Hayrat, bitta uy. Rossiyada nima bo'ldi? Garaj ko'rinmaydi. Mana Umid akaning uyi, Eldar akaning uyi. Kim bor? Hayrat, yetamsan? Hammasi prislar ham o'qiyapti. Hayrat boy, mana seni uying. Bu onaning nutralarini qara qotishini. Umid akaning uyi. Ana sigirni qara. Ha, tomga chiqyapti. Kim biladi kerakligini? Bu g'ayratniki endi. Dare, ana senga sigir. Tomingda turibdi. Kimdan bu mol? Yerdan emasmi? G'ayrat senga podarka. Lekin normalni mol ekan g'ayrat. Paka mol pollaring qarabdi, biz gaz isak o'tib kelaylik, ishga chaqiryapti. Bu Baxtiyor akan uy yon boshlab qoptimi? Baxtiyor aka itini nima qilgan aka? Da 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 da. Hammaga xudo sabr bersin. Xayrlagani bochkasi suzib yuribdi mana yerda.